Assalomu alaykum, hammaga Shirin Dunyo kanaliga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan chiroyli ko'rinishda chiqadigan juda ham mazali yumshoqqina bulochkalar tayyorlaymiz. Mana ekranda ham ko'rib turibsiz, qanchalik ishtahali bo'lib, chiroyli bo'lib chiqqanini. Ishimizni boshlaymiz. Kattaroq, chuqurroq idishimizga 250 ml issiqroq sut solamiz. 100 ml issiq suv. 2 osh qoshiqda shakar solamiz. 2 choy qoshiqda quruq xamir turish, droja ya'ni. Buni ham solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Shakar erib, drojasi biroz oshishi uchun ustini yopib, 5 daqiqa davomida stol ustiga qoldiramiz. Bir dona tuxumni oqini qo'shamiz. Tuxum sarig'ini bulochkalar ustiga surish uchun chetga olib qo'yamiz. Yuz gram eritilgan sariyog'. Buni ham qo'shamiz. Yana yaxshilab aralashtirib olamiz. Endi oldindan elaklab qo'yilgan 500 gram unni qo'shamiz. Bir choy qoshiqda tuz qo'shamiz. Unni grammi o'zgarishi mumkin, buni har doim aytib o'taman. Masalliqlarimiz turiga yoki unni turiga qarab ko'rsatilgan grammidan biroz ko'proq yoki kamroq ketishi mumkin. Xamirimizni yumshoqligiga qarab chamalab qo'shamiz unni. Yumshoqqina xamir qorib olamiz. Xamirimiz juda ham mayin, qo'limizga yopishmaydigan yumshoqqina bo'lishi kerak. Mana xuddi shunaqa ekranda ko'rib turganingizdek. Tayyor xamirni ustini yopib, 40 daqiqa davomida oshirishga iliqroq joyga qoldiramiz. Oradan vaqt o'tdi, xamirimiz chiroyli bo'lib oshib chiqdi. Xamirni ortiqcha havolarini chiqazib, biroz xamir bilan ishlab olamiz. Endi xamirni birdaniga yoyib olishimiz kerak. Hamma joyini bir tekisda qilib yoyib olamiz. To'rt burchak shaklida yoydim. Mana xamirni bir tekis qilib yoyib bo'ldik. Endi buni ustiga xona haroratida yumshatib qo'yilgan 100 gram sariyog'ni yupqa qilib surib chiqamiz. Hamma joyiga tegadigan qilib yupqa qilib surib olishimiz kerak. Sariyog' surib bo'lganimizdan keyin 100 gram shakarni hamma joyiga tegadigan qilib sepib chiqamiz. Endi xamirni mana shu ekranda ko'rsatib o'tganimdek qilib chetlardan olib buklab biroz bostirib chiqamiz. Ortiqcha havolari bo'lsa chiqazib. Qatlangan joyiga yana sariyog' surib, shakar sepiladi. Va xamirni keyingi qismini ham qatlab, yaxshilab bostirib olamiz.
Xuddi sariyog'li xamir tayyorlaganga o'xshab, buni ham buklab sariyog' surib tayyorlab olamiz. Yana biroz qo'limiz bilan va juva bilan yoyib olamiz. Sariyog'ni qolganini surib, yana shakarni ham qolganini sepib chiqamiz. Chetlardan yana qatlanadi va yopamiz. Yana ozgina yoyib olamiz. Xamir yumshoq bo'lgani uchun juda ham ishlash oson, bir pasta tayyor bo'ladi. Endi tayyor xamirdan lentachalar kesib chiqamiz. Taxminan 2 sm atrofida kattalikda qilib lentachalar kesib olamiz. Xamirimiz qavat-qavat bo'lib, juda ham chiroyli bo'ladi. Endi kesilgan lentachalardan bo'lichkalarimizni yasab olamiz. Mana ko'rsatib o'tdim. Xuddi shu ko'rinishda lentalarni burab, oddiygina qilib tugib qo'yamiz. Chetlarni yaxshilab zichlashtirib, yopishtirib qo'yishimiz kerak, pishganda ochilib ketmasin. Bo'lichkalarimizni hammasini xuddi shu tarzda tugib tayyorlab olamiz. Bo'lichkalarimizni hammasini tugib tayyorlab bo'ldik. Endi ustini yana yopib, 10-15 daqiqa davomida stol ustiga qoldiramiz. Bu arada duxovkamizni ham tepa pastini baravar qilib yoqib, qizitib qo'yishimiz kerak. Tayyor bo'lichkalarni ustiga boshida olib qo'yilgan bir dona tuxum sarig'i bilan ozgina sut aralashtirib surib chiqamiz. Tuxum sarig'i surilganidan keyin xohishga ko'ra kunjut yoki mak sepishimiz mumkin. Mak sepib chiqdim. Va endi 190 gradusda qizib turgan duxovkada 25-30 daqiqa davomida pishirishga qoldiramiz. Mana pishib tayyor bo'ldi. Ko'rib turibsiz qanchalik chiroyli bo'lib pishganini. Albatta bo'lib ichlarini ham ko'rsataman. Juda ham yumshoq. Sariyog'li bo'lichkalar bo'ladi. Ta'mi, mazasi kruasan bo'lichkasiga juda ham o'xshaydi. Albatta tayyorlab ko'rishlaringizni tavsiya qilaman. Juda ham mazali chiqadi. Mana ekranda bo'lib ko'rsatdim. Yengil ta'mdagi mazali bo'lichka. Hammaga yoqimli ishtaha, har doimgidek Shirin Dunyo kanalini kuzatishda davom eting. Videolarimizga like bosib, izohlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Yana keyingi video retseptlarimizda ko'rishguncha omon bo'ling.